Bozor tafovutlari va paradokslari. O'tgan darslarimizda aytib o'tganimizdek, bozor obyektiv ravishda talab va taklif asosida shakllanishi zarur bo'ladi va dunyo iqtisodiyotida mamlakatlarning notekis taqsimlanishi bozorlarning ham o'zgaruvchan xususiyatlariga olib keladi. 21-asrgacha iqtisodiyotdagi ma'lum bir modellar orqali bozorlarni boshqarishga harakat qilishgan. Lekin so'nggi vaqtlardagi tadqiqotlar fan texnika taraqqiyoti va ilmning rivojlanishi iqtisodiyotning tub modellarini yadrosini aniqlashga bo'lgan ehtiyojni tug'dirganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz tasavvur qilgan mikroiqtisodiy va makroiqtisodiy modellarning yadrosida oddiy hodisalar yotishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mamlakatlar rivojlanishidagi bozorlarning erkinlashishidagi umumiy hodisalar sifatida biz nimani aytardik? O'sha mamlakatning dengizga yaqin bo'lishi va transportning arzonlashishi, mamlakat mentalitetining kuchli bo'lishi, o'sha Yapon mo'jizasini misol qilganda, yoki yaqin davlatlar bilan hamkorlikda bo'lishi masalalarida katta fikrlarni ilgari surardik. Lekin so'nggi tadqiqotlar iqtisodiyotni modellarini o'zgartirib yubordi. Masalan, James Robinson va Darum Asim o'g'li o'zining mamlakatlar tanazzuli kitobida umuman boshqa kriteriyalarni ilgari surishdi. Ya'ni mamlakatlar dengizga yaqin bo'lsa rivojlanadi. Yo'q. Aslida juda kambag'al Karib havzasi mamlakatlarini misolida bunday emasligini yoki millatning an'analari unga sabab bo'ladi. Bu 54-chi koridor orqali ajralib ketgan Janubiy Koreya va Shimoliy Koreya, ya'ni bir millat, bir an'ana va bir til, lekin siyosat har xilligi tufayli, demak, iqtisodiyotlar har xil edi. Yoki tabiiy sharoitlarning yaxshiligi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Nogales shtati misolida ko'rsatilgan edi. Ya'ni mamlakatning mana shu shahri ikkiga bo'linib ketgan edi. Yarmi Meksikaga, yarmi Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli. Iqlim bir xil, aholi bir xil sharoitda yashaydi. Ikkala shaharda ham, demak, oldin bitta shahar bo'lgan, bir xil yomg'ir yog'adi, lekin ikki xil iqtisodiy ko'rsatkich. AQShning Nogalesi Meksikaning Nogalesidan 5 barobar ko'proq daromad ko'radi. Davlat siyosati yoki davlatdagi samarali boshqaruvmi? Yo'q. Afrika mamlakatlaridagi samarali boshqaruv tizimi ham bu narsani yemirilishiga olib kelganligini, o'sha Liviya misolida ko'rsatib berganligi. Muammar Kaddafi davrining 70-yillar, 80-yillarda Liviya iqtisodiyotida yalpi ichki mahsulotning 4000 dollargacha chiqqanligi, uni keyin yana tushib ketganligi va Liviyani qiyin ahvolga solib qo'yganligi haqidagi misollarni keltirishimiz mumkin. Demak, har bir modelning yadrosida oddiy hodisalar yotadi deydi va hammasi insonning topqirligi yoki insonlar jamoasining ilmga, tadqiqotga intilishi. Ya'ni buni inklyuziv institutlar deydi. Ya'ni davlatning yonida maslahatchi topqirlik bo'yicha ilmiy maslahatchi inklyuziv institutlar bo'lishi kerak deydi. Umuman mikroiqtisodiyot modelini qaraydigan bo'lsak, insonlar har bitta modelni yechib yoki har bitta narsani hazm qilib, buyurtmani olib, kompaniyalar samaraliroq xizmat qilishi mumkin degan xulosani beradi. Lekin 2017-yilda Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan Richard Taylor o'zini uyida bir tadqiqot o'tkazadi. Ya'ni u uyiga mehmonlarni chaqiradi va mazali taom totishdan oldin ularga yong'oqlarni tarqatadi. Ya'ni stol ustiga yong'oq qo'yadi. Mehmonlar yong'oq yeyishni boshlaydi. Yong'oq yeyishni boshlaganda bilamizki, yong'oq ishtahani bo'g'adi va u bir ozdan keyin o'sha yong'oq solingan, demak, likopchalarni chetga olib qo'yadi va mehmonlar bundan mamnun bo'lishadi. Ya'ni har doim ham mikroiqtisodiy nazariya o'zining modeli orqali to'g'ri emas. Ya'ni shirin taom kelishidan oldin to'ydirmaslik, ya'ni ba'zida to'xtash kerakligi nazariyasi ham kelib chiqadi. Undan keyin Washington universiteti professori iqtisodiy nazariyadagi ba'zi bir hodisalar amaliyotga to'g'ri kelmasligi
va iqtisodiyotning yadrosida boshqa narsalar yotishi bo'yicha tadqiqot qilib, 2002-yilda mana shu tadqiqot uchun Nobel mukofoti olganligini ko'rishimiz mumkin. Bu olim Daniel Kahneman, demak, iqtisodiyotdagi modellar iqtisodiyotning yadrosidagi hodisalar bilan o'zgaruvchanlikka ega degan iddaoni ilgari suradi va Richard Taylor 2017-yilda Nobel mukofoti olinadigan kechada, demak, sovrindor bo'lganida shu gaplarni aytadiki, bizga doim iqtisod nazariyasi, mikroiqtisodiyot nazariyasi va makroiqtisodiyot nazariyasi kerak. Lekin biz hayotiy misollar orqali, iqtisodiyotning yadro voqealari orqali bu nazariyalarni to'ldirib borishimiz kerak degan xulosani beradi. Demak, har doim ham kompaniya oldida ham, insonlar oldida ham tanlovlar mavjud bo'ladi va qarorlar qabul qilinadi. Mana shu qarorlar qabul qilishda insonning o'z kompetensiyasiga ega bo'lgan jihatlari mavjud, ya'ni bir inson yaxshi tikishi, bir inson yaxshi dars berishi yoki boshqa holatlarga ega bo'lishi mumkin va o'zini kompetensiyasiga mos bo'lmagan qandaydir ish kelganida to'xtashi, maqsadga muvofiq bo'lishi yoki davlat yoki boshqa kuch oldidan yong'oqni surib qo'yishi oddiy holat hisoblanadi. Bizning sharoitimizda ham oddiy tushuntiradigan bo'lsak, dasturxonga ba'zi bir sharoitlarda osh kelishidan oldin dasturxonga o'zimizni achchu yoki salat tarqatiladi va osh bir oz kechikayotgan paytda salatga to'yib qolish va oshni kamroq yeyish ehtimoli tug'iladi. Iqtisodiyot ham, bozorlar ham xuddi shunday. Ya'ni ma'lum bir kompetensiyaga ega bo'lgan, ya'ni ma'lum bir qobiliyatga, o'zining iqtidoriga ega bo'lgan shaxs oldida yaxshi variant kelishidan oldin ma'lum bir ungacha variant taklif qilinishadi. Ba'zida kuchni tejash, kelgan variantni chetlab o'tish, ya'ni uni oldiga kelgan salatni yoki yong'oqni stol chetiga surib qo'yish ham korxonani ham insonni mamnun qilishi mumkinligi ifodalanadi. Albatta, bu mikroiqtisodiy nazariyaga ba'zi bir paradokslarni keltirib chiqaradi. Demak, paradoks degani bu nazariyada boshqa yoki amaliyot boshqa. Shuningdek, o'tgan darslarimizda aytgan edik, kapitalga ixtisoslashgan mamlakatlar ko'proq mehnatni import qiladi dedik. Mehnatga ixtisoslashgan mamlakatlar ko'proq kapitalni import qiladi dedik. Amerika Qo'shma Shtatlari kapitalga ixtisoslashgan o'zi texnologiyalari yaratib turib, yana texnologiyalar import qilishiga olib keladi. Buni Leontief paradoksi deymiz. Iqtisodchi olimlardan biri Leontief 1946, 47, 50, 53 yillarda Amerika iqtisodiyotida tashqi savdosining qariyb 1 milliondan 3 million dollargacha bo'lgan eksport importini tekshirib chiqadi va kapitalga ixtisoslashgan mamlakatlarni yana kapital import qilayotganligini ko'radi. Ya'ni o'zi iPhone chiqaradi, texnologiyalar chiqaradi, lekin u Xiaomi'ni ham Samsung'ni ham xarid qiladi. Demak, iste'molchi xulq-atvori didi orqali bu shakllanganligini va nazariyada aytilganidek, kapitali bor mamlakat mehnatga intilishi yoki mehnati bor mamlakat kapitalga intilishi har doim ham to'g'ri emasligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki qarorlar qabul qilishdagi ma'lum bir psixologik jarayonlar, ya'ni 21-asrda iqtisodiyotni psixologlar, sotsiologlar ham o'rganishni boshlashdi. Oddiy inson oldida ikkita qaror turadi, ya'ni yomg'ir yog'ishini bashorat qilish oddiy, u qanday kiyinish kerak. Ba'zi bir insonlar turli xil axborot ma'lumotlarini, ob-havo ma'lumotlarini beradigan axborot agentliklarini soatlab axborotlarini o'rganib chiqishadi va bu bashoratlar o'zini oqlamasligi mumkin. Yoki ba'zi bir insonlar bir daqiqalik osmonga qarash orqali ob-havoni bashorat qiladi. Ya'ni intuitsiya va demak sezish qobiliyatiga ishonadi va bu qarorlar to'g'ri chiqishi mumkin. Demak, bu mikro va makro iqtisodiyot nazariyalaridagi ba'zi bir paradokslarni keltirib chiqaradi. Ya'ni axborot tahlilini qilib 3 soatlab axborot tahlilini qilgan insonda bashoratlar to'g'ri chiqmasligi, osmonga qarab, demak, ancha kam vaqt sarflagan insonda bashoratlarning to'g'ri chiqishi bu ba'zi bir paradokslarni keltirib chiqaradi. Shu ma'noda bozorlar har xil xulq-atvorga egaligi, mikroiqtisodiy va makroiqtisodiy modellardan tashqari oddiy voqealar asosida mana shu modellar rivojlanishida o'zgaruvchanlik ko'pligini bildiradi. Shuning uchun 21-asrning ushbu davrida
iqtisodiy modellarning o'rganish doirasida ularni keltirib chiqaradigan muammolarni o'rganish ham maqsadga muvofiq hisoblanadi. Masalan, 2007-yilda ro'y bergan jahon moliyaviy inqirozini xo'p va ko'p tahlil qilinganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha AQSh bozoridagi ipoteka tangligi, xarid quvvatining tushishi, reyting agentliklarining korrupsiyaga aralashishi, yuzlab omillar keltirildi. Lekin yadro omillari, ya'ni tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, bu AQSh ipoteka krizisidan boshlangan. Ya'ni 2006-yilda ham insonlar ko'chmas mulkni arzonlashishiga, demak, ishonmagan. Ya'ni 2006-yilgacha ko'chmas mulk qimmatlashib borgan va ko'pchilik 90% insonlar ko'chmas mulkni arzonlashishiga ishonishmagan. Ya'ni oddiy stereotip. Natijada ko'chmas mulkni ko'p sotib olish o'zini biznes kompetensiyalaridan, biznes sektorlaridan, aktivlardan biriga aylantirish ko'chmas mulk inqirozini keltirib chiqarganligini ko'rishimiz mumkin va bu orqali jahon moliyaviy inqirozi sodir bo'ldi. Va mamlakatimizda ham ko'chmas mulkka qiziqish asosiy biznes qiziqishlarini keltirib chiqaradi. Ya'ni ko'pchilik o'zini ba'zi bir daromadlarini ko'chmas mulk hisobida saqlashga harakat qiladi. Ya'ni Toshkentdan 50 ming dollarga kvartira sotib olishadi va 500 dollarga ijaraga qo'yishadi. Bu oylik 1%lik, demak, daromadning manbai hisoblanadi va ko'pchilik ishonadiki, ko'chmas mulkning narxi tushmaydi. Lekin bozor muvozanati, bozordagi instinktlar va psixologiya ko'rsatadiki, har qanday ko'chmas mulk bozorida, demak, to'xtashlar yoki uzilishlar bo'lishi mumkin. Bu bozordagi segmentlarni bildiradi. Xulosa qilib aytganda, biz bozor tamoyillarida talab va taklifni, uni elastikligini, tovarga bo'lgan munosabatni o'rganishimiz kerak hisoblanadi. Nazariya biz uchun kerak, lekin ushbu nazariyani hosil qiladigan tadqiqotlar, voqealar o'zgarib turadi. Mana shuni sotsiologik va psixologik jihatdan o'rganib chiqish maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz misol qilib aytganda, reytinglarda moliyaviy savodxonlik bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlarini yuqori o'ringa qo'yamiz, lekin Washington va Princeton universiteti tadqiqotchilari bir guruh odamlar o'rtasida tadqiqot o'tkazadi va ularning 3dan birini o'zini moliyasini diversifikatsiya qilishni bilmasligini va deyarli 3dan 2 qismini moliyaviy savodsizlikka uchraganligini, ya'ni pullarni noto'g'ri taqsimlanishini aniqlaydi. Ya'ni bozor segmentlari har xil, odamlarning xulq-atvori har xil va ijtimoiy tarmoqlarga, global tizimlarga, provayderlarga qarab o'zgarib boradi va bu iqtisodiyotni tub nazariyalariga, modellarini o'zgarishlarga uchrashiga olib keladi. Shuning uchun bozor munosabatlarini o'rganganda axborotni tahlil qilish va u axborotga olib kelgan har bir mohiyatni belgilab beradigan voqealarni o'rganish maqsadga muvofiq hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.